dardlarimga darmanım onam. Siz borsida ko'rmadim alam. G'amxo'rginam, mehribonginam. Sizni juda yaxshi ko'raman. Duodasiz men uchun doim. Shirin so'zim mehrga boyim. Muniskinam yuzlar oyim. Sizni juda yaxshi ko'raman. Assalomu alaykum, hurmatli azizlar, hurmatli obunachilarimiz. Biz Qishloqqa tashrif buyurganmiz. Bu yerda Dildora opaning 47 yoshlari munosabati bilan tabriklab xursand qilamiz. Qolaversa tabriklashga uringan turmush o'rtoqlari Nuriddin aka, qizlari Sabina opa, Fatima opa, o'g'illari Husan aka va kuyovlari Dilshod aka, Shahram aka nomlaridan va barcha yaqinlari nomlaridan. Qani ketdik. Assalomu alaykum. Assalomu alaykum, hurmatli azizlar, qadri baland, qadrdonlar. Barchangizni shunday fazli dargohda, fazli xonadonda sog'-salomat diydor ko'rib turganimizdan bag'oyatda xursandmiz, mamnunmiz. Biz shunday fazli xonadonga tashrif buyurishimizning asosiy sababchisi bo'lgan Dildora onamni tabriklash uchun xursand qilishni tashrif buyurganmiz. Albatta, Dildora ona davramizga tashrif buyuring. Mehmonjonlar, qarsaklarni ayamay turamiz. Assalomu alaykum. Dildora tug'ilgan kunlaringiz 47 bahoringiz muborak bo'lsin. Xudoyim sog'-salomat bo'lib yuring. Bugun aynan sizni tabriklash uchun xursand qilishni tashrif buyurganmiz. Qancha bo'ldi bizga murojaat qildilar. Mehribon farzandlar, yaqinda bizni mehribonimizni, bizni farishtamizni, onajonimizni tug'ilgan kunlari. O'zgacha xursand qilishimiz kerak. Onajonimiz nimaga juda yaxshi ko'ramizlar. Har doim sog'-salomat tursinlar deganlar. Sizni tabriklashga, xursand qilishga uringan birinchi navbatda turmush o'rtog'ingiz Nuriddin akam nomlaridan. Qolaversa qizlaringiz Sarvinoz opam, Fatima opam, o'g'lingiz Husan akam, kuyovlaringiz Dilshod akam, Shahram akam va barcha nabiralaringiz, yaqinlaringiz nomidan. Ancha bo'ldilar, Husan akam aytib kelyaptilar. Yaqinda onajon tug'ilgan kunlar, o'zgacha xursand qilishim kerak. O'zimcha gapga yo'g'roqman. Uncha gapirolmayman. Qandaydir tortinaman, uyalaman, aytolmayman. Onajonimni juda yaxshi ko'raman lekinlar. Adashmasam 20 kunlar bo'ldi. Har kun telefon qiladilar. Qanday xursand qilsak bo'ladi? O'zgacha bo'lish kerak. Hammani onasi o'zining uchun yaxshi, lekin meni onam boshqacha yaxshi. Shuncha yil oq yo'q, oq taraganlar. Dadajonim mehnatimizga chiqib ketardilar. Onajonim uyda yolg'iz, o'zlari meni oq yo'q, oq taraganlar. O'zlari yemin yedirganlar, rahmatlar. Albatta, onajonimni tabriklash uchun tashrif buyursangiz, sizlar eng chiroyli bo'lgan gullaringizni olib boring deganlar. Chiroyli ayolga albatta chiroyli gullar yarashadi. Guldiroz qarsaklar bilan topshiraman. Bahçesiye köngen edin. Yaşı kümler yakın kelip kaldı ona. Masın onlu gündüz ona. Masın siz mi bu oyun biz ona. Baktım ya onların kastı bulmak ona. Kanı kapatınız bir gelişte. Yaxshi kunlar yaqin kelib qoldi ona.
tomoshib kelarkanda har doim chiroyli bo'ling. Yuzingizda kulgu, tabassum hech qachon aqmasin. Farzandlar baxtiga, yaqinlar baxtiga sog'-salomat bo'lib yuring. Umringiz uzoq bo'lsin. Albatta farzandlaringiz saylab aytlarki, onajonimga deb. Mashinada tabiiy gul olib borsangiz, albatta suvenir gul ham olib boring deganlar. Siz uchun ajoyib bo'lgan vaza gullar olib kelganmiz. Xudo xohlasa mehmonxonaga yangi kelinlar tushirganingizni qo'yib qo'yasiz deymiz. Albatta guldiroz qarsaklar bilan to'xtamiz. Marhamat. Salinas Fatima Hussein, Soğuk Burşet'ten İlohim.
Домотома, сок саламат уша, добах пешеце деглин, кое-что пешава, предбадала шава, не варуман кавон шуда тёжа, и не то. Сейчас мы келимин аврам, да? Иллюй, отхватывай. Пахам, отмужу того, дай кем-то стрекер. Малам чинвим, аминам. Чинят кем же не отошвара, саду мугаш дарунша. Мана амин, амин, ташкин каги фарзан, амма рахма. Бару имай фарзан, дром, бару и чор, не бару. Амин, табри гудас. Лорим, ониш, Адбадарот, сасвадешмен, айн зиодешуда, амин дустогати, айн зиодешуда. Амо томдар ама сидавал. Амин. Сасвадарот, амин зиодешуда, чинякки ужин, нахмураски. Бичон, яким учрат садбадаре, дадем ки сав саламат гардек, бахти бомбам. Эн асалнеш азбур мон, азбур дареджанам, азбур худот, худатон азбур, худатон худатон асратуме. Мош, мона наасумуне? Яком нахтаги гапам, яком учрат гэмхамна. Хамин чизэч айстан набруре. Мош, мона наасумуне? Азбур ама худатон асрака, сад сол умр бене, ауэ зиодэ бене. Ахмад бичон, садзадаре. Рахмат, қатсай дарбулсу, рахмат, қатсай дарбулсу. Қақам қатсай дарбулсу. Анна, ойлам, отандық, Thank you.
qolgan kunlaringiz, tafarruz ayollaringiz yana bir muborak bo'lsin. Qutlug' bo'lsin. Nuriddin akamiz bilan umr baxtli umrga zorlik qilish nasib ro'zalarimiz deb qolamiz. Endi uzoqlashmaymiz. Rasm tushib olamiz. Barchamiz birgalikda tarix davronlarga muhrlab qo'yish uchun dua qilamiz. Barchani davronga taklif qilamiz. Navbat fotosessiyaga. Barcha yig'ilganlarga yoqimli ishtaha oqshomingiz xayrli bo'lsin. Rahmat barchaga.